ko'ngli tusab turgan narsadan man qilish bu buyuk bir ilohiy hikmatdir. Mana shu man qilish bo'lmasa insonni hayvondan farqi qolmaydi. Hayvonlar hammasi jonzot, biz ham jonzotmiz. Hayvonlar bizdagi kabi yemoq bor, ichmoq bor, farzand ko'rish bor, jins bor. Lekin ularda qaytariq yo'q. Hayvonlar hammasi jam bo'lib urunsa ham bitta narsadan qaytisha olmaydi. Man qilish qobiliyati ularda yo'q. Shuning uchun ularni hayvon deyiladi. Bizi inson bo'lishimiz. Alloh taolo yaratgan narsalarni barchasidan aziz va mukarram bo'lishimizga Alloh taolo shu man qilish qobiliyatini berib qo'yganidan. Alloh bizga shu qobiliyatni o'zi bergan. Falon narsani qilma desa, inson qig'isi kelib tursa ham qilmay turish imkoni bor shuni Alloh tuhfa qilib bergan bandalarga, odam zotiga. Odamni ulug'ligi shunda. Bu man qilish demak hikmati, bu man qilish ishini tarixi Odam ota, Momo Havo insoniyatni yaratilish tarixiga qaytadi. Ana shu buyuk tarixni eslaydigan bo'lsak, Alloh subhanahu va taolo barcha butun borliqdagi narsalarni bo'ldi deb bo'lib qoldi. Bir og'iz so'z. Kun. Kun degan arabchada bo'l degani. Bo'ldi deb butun borliq paydo bo'ldi, yaraldi. Ana o'shandan keyin Alloh bandani, ya'ni odam zotini bo'l demadi. Tuproqqa suv quydi, loy qoradi, qo'li bilan tanasini yasadi. Va o'zini ruhidan jon pufladi, keyin odam bo'ldi. Ana odamning ulug'ligi shunda. Butun boshqa mahluqotlar hammasi bir so'z bilan bo'lgan. Odamni yolg'iz o'zi Allohning qo'li bilan tanasi yasalgan, Allohning ruhidan unga jon kirgan. Ana o'shandan keyin undan, ya'ni odamdan uni jufti Havvoni yaratdi. Ikkovlarini ulug'ladi va jannatga kiritdi. Jannatga kiritib turib aytdiki, "Kulu minha haythu shi'tum." Nimani xohlasanglar yeyinglar. Illa dedi, mana o'sha daraxtdan yemalaring. Bir dona daraxtdan yemaysizlar dedi. Qolgani jannat to'la meva cheva, xushta'm narsalar, insonni ko'zi ko'rib, quloqi eshitmagan, xotirasiga kelmaydigan go'zal narsalar turibdi, xohlaganinglarni yeyinglar. Ama bitta mana shu daraxtga tegmaydi. Man qildi. Ana o'sha yerda nima bo'ldi? Shayton vasvasaga soldi, odam bilan Havo haligi ig'voga uchib narsani yeb qo'ydi. Ana shu yerdan keyin Hazrati Odam tushunib yetdi. Allohni man qilgan narsasi irodani mustahkamlash uchun ekanligi. İnsanlığı hayvandan ajratıp durgan narsa ekanligi. Ve oşunda darhol tavbaga taşlandı ve Allah tavbasını kabul kıldı. Ana, cennette cüde kub narsa barıdı. Haklaganini yevursa bularıdı. Fakat yine bitti. Bir dana darak man kılıngan idi mevaz. Şeriyette hem şuna kadar. Hemen arsana kılavuruyla digan man kılgan narsası cüde az. 11 oy halolgan halolgan seni bir oygina chidagin deydi. Mana u halol, mana u halol, mana u halol, mana u harom faqat ehtiyot bo'l deydi. Lekin shu harom ehtiyot bo'l, man qil degani odamni odam qiladigan narsa shu. Chunki ko'ngli tortib turibdi, imkoni bo'lib turibdi, o'ziga yoqib turibdi, lekin o'zini tiyyapti, yemayapti. Nimaga? Allohning nahiyidan qo'rqyapti. Mana shu yerda bandani bandaligi yuzaga chiqadi. Allohning robligini tan olishi yuzaga chiqadi. Ana o'sha ulug' narsadir. Roza aynan mana shu man qilish ibodatini yuzaga chiqaradigan ibodat olarak Allohning siz bilan bizga buyuk tuhfasidir. Nima uchun shunday bo'ldi? Chunki inson faqatgina inson emas, balki Allohning yer yuzidagi xalifasi o'rinbosaridir. İnsanını büyük işler kütmakta, Allah'ın yolu da hizmetler kütmakta, bütün varlıkını en aziz azası buluş,
Allohga bo'lgan iymonni yer yuzida qaror topishi uchun harakat qilish, Allohning amriga yurib qaytarganidan qaytarish mas'uliyati turibdi.